ele 14 de zme? În uci, Iurga, nești aga? Zigr, mami, te crezi că-s formă? Te crezi o să te crezi că borica. Pulă nești pildos? Eu nu ce are ming dolar. Kiel și dar. Micu, bale, am bat. Aca, bună, ele voi unde dezme? Unic. Ele unic, ce? Iurga, nești? Brzelic. Brzelic, uite, Iurga, în iule. Pulă nești pildos, mână? 7400. 7400, zeusus. Kiel și dar. Kiel și dar, bine. Yet bar varlar geliştir aslında. Geliştir. Savdo bölümü. 6700 kıldılar. 6700 kıldılar vermez. Tut başlama nasıl aga? Epika lokatordan görsatışka boşladık. Epika avtomaşinas. Motoru 2-4. Metambor aga. Kondisyoner. Ona motor polatları. Avtomaşinanı. Saka diskalar o'zining radnoy saka diskalarda rezinal holati yangi ekan. Eshiklar knopka kojeni salon. Mana rullar o'rnatib qo'yilgan, audio sistemalari bor. Sizning abagrey fa. Orqadan to'chib yoring. Mana avtomashinaning to'liq ko'rinishi zobunachilar. Metan gaz baloni. Zapaskala, orta bagajlari. Balon 100 tallik, 4-inchi pokolenya, italyanski deydilar. Mana avtomashinaning to'liq ko'rinishi. Kraskasi bormi aka? Kapotda kraska bor-a? Yurgan nechta? 19000. 19000da yurgan yo'li. Puli nech pul deysiz? 10000 deb kelishtirasiz. Barter ham bor. Barter Vikup varianti ham bormi? Varianti. Tolga barter. Aha. 10000 dan 9.5 lar kelishtirasizmi? Nimasi sal 150. Uni nima aytib berasiz? Ha, telefon nomeringizni ayting. 90. 90lik. 040. 06 07. 06 07. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, zobunachilar, Epica avtomashinasi. Aga dokumentatsiya ishlari shu yerdan bitadimi? 01 ekan. Aha. Buxorodan bitar ekan zobunachilar, kimga ma'qul bo'lsa, mana zobunachilar sizlarga Malibu'lar qatoridan Malibu avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Mana 4-inchi pokolenya metan konditsioner. Rangi xameleon aka buni. Svet xameleon mi? Mana zobunachilar. Ha, oldindan ko'rinishi. Komiljon Rahmonov obunachimizning talab va istaklariga binoan. Malibu avtomashinasi. Eshiklar, knopka, koja salon, korobka avtomat. Mana tepada luklari bor. Aga orqa ochiqmi? Ha. Metan bor. Aha. 100 talik metan. Ha. Zapaskasi tushmagan ekan. Bagajlar ajoyib. Mana avtomashinaning to'liq ko'rinishi. Yili nechi mun aka? 12-14. Yurgan nechta? 76 ming ta. Kraskasi bormi yo'q? Ha, yo'q. Kraskasi yo'q. 12-14. Nima degani? Narxi 15 ming. 12 zavoddan chiqqan, 14 salondan. Narxi nechi bildingiz? 15 ming. Yana kelishamiz. 15 ming kelishlardi. Viku variant barter. 12 ming. Viku variant. 12 zavoddan chiqqan. Viku variant barter bor ekan. Telefon nomeri zaiting aka? 91lik. 91lik. 401. 401. 86. 86. 86. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib aziz obunachilar, kimga ma'qul bo'lsa, Malibu avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mana sizlarga Captiva qatoridan oq rangdagi Captiva avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz.
motorları, kondisyoner. Komplekson bu ne geçmiyor? Bunu aziz abunaçlar. Bari ha, Tomi. Bir dakika da. Tomi. Bana hayat kanıdı. Özünü radnoy. Diskaları da haka. Diskaları almışmakar. Rezine rakolatı yenge. Bana avtomaşinanın tülük görünüşü. Şunka bölmeden. Eşikle knopka. Koca salon. Karopka avtomat. Avtomashinaning to'liq ko'rinishi. Zadni vid kameralari bor ekan. Mana bu yog'i orqa sinenari deysizki, mana bu yog'i. Damkrat, balon ključlari bor. Aka buni yil nachi? 2016 chiqqan, 15 kuz ishlab chiqqan. Kuzuf 15, salondan 16 chiqqan. Yurgan nechta? Yurgan 110 ta. 110 mingta yurgan yo'l, ha? Nech pul deyapsiz? Pulini 10 ta qiz yarim so'rayapmiz. Kelishtiramiz. Pulni to bamperigacha qadlov hamajoy. Kraskasi yo'q vobshe. Viko variant barter. İloji bese nakti. Telefon numarı zaten. 93 bilan 651. 0440. Mana shu telefon numarlarga telefon qilib aziz obunachilar. Kimga ma'qul bo'lsa Captiva avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mana sizlarga Epica'dan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Epica avtomashinasi. 2.4 ablyom dvigatel, metan gaz bor ekan aka. Metan bor ekan. Kondisioner. Masla manual qo'yasizmi? Motor holatlari ajoyib. Radnoy diskalarida o'zini rezinalar holati 80-90 protsent. Ana o'tirgan vaqtida aka joy taydik. Shunga bo'lgan ekan, eshiklar knopka mana. Karobka mexanika ekan aka. Karobka mexanika orqa salonlar mana. Dördüncü pakalene italyanski metan gaz balon 100 litrelik. Zapaskaları bor. Bagaj holatları ama acayip. Aka bunu yeli oyun dediniz mi? 12. Yeli oyun 2. Yürgen ne işte? 150. 150 mi? Yürgen yürü. Kraskası bor mu? Kraskası ana şerik. Aka şifur düşük ana şerik. Ha, ol turup da takladın, taklan bagaj. Aha. Vakum qilish kerak. Vakum qilish kerak. Ana shirib, pitni urilgan shirib. Pulni nech pul deyapsiz buni? 7400. 7400 deyapsiz. Kelishtirasiz. Kelishtirib beraman. 7 barobarlarga kelishtirasizda? Kelishtiraman. Savdo bo'ldimi? 6700 qildilar. 6700 qilda bermasiz. Telefon nomeringiz ayting. 93lik. 93lik. 681 35 38. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib aziz obunachilar, kimga ma'qul bo'lsa Epica avtomashinasi sotib olishlaringiz mumkin. Arzonroqlardan. Agar kelishsa Vikupga ham berishim mumkin. Ha, Vikupga ham bo'ladi. Barterchi. Barter qilmaydi. Aha, Vikupga kelishamiz deyaptilar aziz obunachilar. Aziz obunachilar, mana Malibu qatordan metallic svetdagi Malibu avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. 4-chi pokolena. Metanmi, propanmi aka? 4-chi pokolena propan ekan motor holatlari, kondisioner. Mana.
Scălare, uite, rad noi scălare, uite, în acolo ta joi. E ca smana la. Ici salon la kinopka, coja salon. Mehanica caropka. Aga orkan o chestie mă? Orkan o chestie mă? O ce bun? Ha. Mâna mașina ne tălăg cărunișe. Prapan gaz balon, niște alga? Prapan bă. Niște alic? Zapasca la? 85. Și mă gana zapasca? Eu, părmata tușcam. Părmata tușcam? Yile 14 dedizmi? 13 yurgan nechta aka? 120 000 ta kraskasi bormi? Bitta krilosda bor. Bitta krilosda kraska bor ekan. Pulni nech pul deyapsiz? 13.5 000 dollar. Kelishlar. Mikub bor ham barter. Barter bor ha. Telefon nomeringiz ayting. 93-lik 654 756 76. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib aziz obunachilar kimga ma'qul bo'lsa, Malibu avtomashinasi sotib olishlar uchun mana sizlarga Epiklardan ko'rsatishga davom etamiz. Qora rangdagi Epik avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Motorlar 2.4 metan gaz metan ekan. Mana mashinaning motor holatlari. Өзінің радной дискалары да, резинер ахолаты. Аджойып. Шумка бүген ақан ақа? Шумка бүген ақан ақа? Бешіклі кнопка. Орған әмір отшы өрәсім ақа? Ақа жон реклама. Запаскалы бұр, метан газ балон бұр. Mana avtomashinani to'liq ko'rinishi, o'z egalaridan danlarini so'rab olamiz. Yil necha aka buni? O'n. Kraskasi bormi? Oldin krilo bor. Oldin chap taraf krilo bilan orqa rost taraf kriloda bor ekan. Yurgan nechta buni aka? 117 000 da yurgan yo'li. Nech pul deyapsiz? 7200. 7200 kelishlarda. Viku variant barter. Naqdga. Telefon nomeringizni aytasizmi? 98. 180 76. Mana shu telefon nomerlarga 99lik ha? 98lik. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar aziz obunachilar. Kimga ma'qul bo'lsa arzon epikalardan sotib olishlaringiz mumkin.